Yozuvning paydo bo'lishi va hujjatli manbalar, qo'lyozma va keyinchalik bosma kitoblarning ko'payishi kutubxonalarning yuzaga kelishiga sabab bo'ldi. Kutubxonalar miloddan avvalgi 2000 yillikda vujudga kelib, yozuvlar sapol bitiklarda yozilgan edi. 7-asr o'rtalariga kelib, sharqdagi ko'p saroylarda, qadimiy Rim va Misr ibodatxonalari qoshida yozma yodgorliklarni saqlashda xazina sifatida kutubxonalardan foydalanishgan. O'zbekiston hududida miloddan avvalgi 1000 yillikning so'nggi asr larida dastlabki kutubxonalar paydo bo'lgan. 10-asrlarda O'rta Osiyoda fan va madaniyatning rivojlanishi sabab Buxoro, Samarqand, Marv, Urganch va boshqa yirik shaharlarning hukmdorlari saroylarida kutubxonalar mavjud bo'lganligi haqida ma'lumotlar bor. Tarixiy manbalarda qayd qilinishicha, Biruniy, Ibn Sino, Firdavsiy, Zamaxshari, Umar Xayyom, Abdurahmon Jomiy, Abdurauf Fitrat kabi boshqa yetuk va atoqli insonlarning shaxsiy kutubxonalari tashkil qilingan. Alisher Navoiy ning qimmatli qo'lyozmalarga boy yirik kutubxonasi, Muhammad Sharif Sadr Ziyoning kutubxonasi bizgacha to'liq saqlanib kelgan. Ayniqsa 6-8 asrlarda Amir Temur va Temuriylar davrida mamlakatda ulkan kutubxonalar tashkil etildi. Hozirda O'zbekiston Respublikasida ommaviy, ilmiy va maxsus kutubxonalar tizimi tashkil etilib, faoliyat ko'rsatib kelmoqda. Kutubxona bosma va ayrim qo'lyozma asarlardan ommaviy foydalanishni ta'minlovchi madaniy, ma'rifiy va ilmiy muassasa. Muntazam ravishda bosma asarlar to'plash, saqlash, tarxib qilish, kitobxonlarga yetkazish, shuningdek, axborot bibliografiya ishlari bilan shug'ullanadi. Ommaning madaniy saviyasini oshirishda faollik ko'rsatadi. Kitobxonlarga xizmat ko'rsatish kutubxonalarning asosiy faoliyati hisoblanadi. Qolgan barcha faoliyatlar kitob fondini butlash va tashkil etish, fond mazmunini yoritish, uni kitobxonlarga yetkazish kabilar asosiy faoliyat uchun xizmat qiladi. Kitobxonlarga xizmat qilishning asosiy maqsadi ularni axborot va adabiyotga bo'lgan talablarini imkon boricha to'liq qondirish va adabiyot tanlashlariga yordam berishdan iborat. Har bir kutubxona o'z turiga ko'ra kitobxonlarni tabaqalarga bo'lib, alohida kitobxonlar guruhiga ajratgan holda xizmat ko'rsatishni tashkil qiladi. Adabiyot targ'ibotining barcha shakl va usullari kitobxonlar talabini imkon qadar to'liq va tezkorlik bilan qondirishga qaratilgan. Bugungi kunda mamlakatimizda 2017-2021 yillarda O'zbekiston Respublikasini rivojlantirishning 5 ustuvor yo'nalishi bo'yicha harakatlar strategiyasi asosida va barcha soha va tarmoqlarda ulkan o'zgarishlar amalga oshirilmoqda. Bu borada jamiyat hayotida ezgu qadriyat va an'analarni chuqur qaror toptirishga, xususan xalqimiz, ayniqsa yosh avlodning ma'naviy intellektual salohiyati, ongi, tafakkuri va dunyoqarashining yuksalishida ona vatani va xalqiga muhabbat va sadoqat tuyg'usi bilan yashaydigan barkamol shaxsni tarbiyalashda madaniyatni oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2017 yil 13 sentyabrdagi kitob mahsulotlarini nashr etish va tarqatish tizimini rivojlantirish, kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini oshirish hamda targ'ib qilish bo'yicha kompleks chora-tadbirlar to'g'risidagi PK 3271 sonli qarori 2011 yilda qabul qilingan axborot resurs xizmatlari ko'rsatishni sifat jihatidan rivojlantirishni davom ettirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qarori mamlakatimizda yagona axborot kutubxona tizimini shakllantirish, aholiga sifatli axborot kutubxona xizmati ko'rsatishni tashkil etish hamda axborot kutubxona markazining moddiy texnik bazasini mustahkamlash mazkur yo'nalishda malakali kadrlar tayyorlashda muhim omil bo'lib kelmoqda. Kutubxonalar bitmas tuganmas ma'naviy merosni avloddan avlodga yetkazib berguvchi muqaddas daryodir. 2019 yil 7-iyundagi PK 3454 sonli O'zbekiston Respublikasida aholiga axborot kutubxona xizmati ko'rsatishni yanada takomillashtirish to'g'risidagi qarori asosida Xonqa tuman axborot kutubxona markazi 2019 yilning 5-noyabridan o'z ish faoliyatini boshladi. Xonqa tuman axborot kutubxona markaziga hurmatli Avezova Xatija Satimovna direktorlik qilib kelmoqda. Axborot kutubxona markazida 23 nafar xodim faoliyat yuritadi. Xonqa tuman axborot kutubxona markazining hozirgi kundagi umumiy fondi jami 284904 nusxani tashkil qiladi. Shundan 274783 nusxasi bosma adabiyotlarni, 1121 nusxasi elektron kitoblarni tashkil qiladi. Markazimizda kitobxonlarimiz foydalanishlari uchun
kitap ko'rgazmalarimiz ham mavjud. Har qanday kutubxonaning asosiy vazifasi kitob fondini jamlash, joylashtirish, kitobxonlarga xizmat qilishdan iborat. Kitob fondini jamlash uchun esa kutubxonaga kerakli nashrlar muntazam kuzatib boriladi va aniqlanadi. Ularni kutubxonaga olish kutubxona kollektori orqali amalga oshiriladi. Kitobxonlarga xizmat ko'rsatishning turli yo'llari mavjud. İlmi bo'limimizda 10 mingdan ziyod adabiyotlar mavjud. Bu adabiyotlarimizdan nafaqat yana o'quvchilar, talabalarimiz ham muntazam ravishda foydalanib kelmoqdalar. Masalan, kitobxonga abonament, qiroatxona hamda ko'chma kutubxona orqali kitob berish, ayrim kitobxon va korxonalarga kitob tanlashda yordam berish, kutubxona katalogi tizimi orqali kitob fondini yoritish, turli xil axborot bibliografiya qo'llanmalari tuzish kabilardir. Bibliografiya, yunonca biblio, kitob va grafin, matbuot hamda kitob yozuvi asarlari haqida axborot tayyorlash va berish hamda ularni ma'lum ijtimoiy maqsadlarda targ'ib qilish bilan shug'ullanadigan ilmiy va amaliy faoliyat sohasi. Bibliografiya mahsulotlari, nazariyasi, tarixi, faoliyatini tashkil etish va uslubiyat bilan shug'ullanadigan fan bibliografiya fani deb ataladi. Bibliografiya bo'limi kutubxonamizni yuragi desak ham mubolag'a bo'lmaydi. Chunki har bir mutaxassisga mo'ljallangan qo'llanmalarimiz, masalan, shifokorlar sizlar uchun, o'lkashunoslikka doir hamda muhim sanalarga belgilangan shoir va yozuvchilar uchun barcha qo'llanmalar mavjud. Undan tashqari, kartotekalarimiz ham mavjud. Masalan, mavzuli kartotekalarimiz, so'rovnoma kartotekalarimiz, sprochni yoshlarimiz uchun O'zbekiston dunyoga tanitgan kartotekalarimiz. Har bir mutaxassislar uchun bu yerda kerakli ma'lumotlar mavjud. Abonent va xizmat ko'rsatish bo'limida kutubxonachilar kitobxonlarga xizmat ko'rsatishadi. Bo'limda har bir kitobxonga alohida hurmat e'tibor berilishi kayfiyatingizni ko'taradi. Kutubxonachilar tomonidan ko'rsatilayotgan bu xizmatdan katta va kichik yoshdagi kitobxonlar juda mamnunlar. Mutaxassislar tomonidan har bir yangi kelgan kitobxonga kutubxonada qanday foydalanish qoidalari va fonddan kitob tanlash bo'yicha tushunchalar beriladi. Kutubxona anjomlaridan unumli foydalanish kutubxonachilar mehnatining unumli ligini oshiribgina qolmay, kitobxonlarni adabiyotlar ustida ishlashini yengillashtirishga yordam bermoqda. Adabiyot kutubxona markazida o'quv zali xizmati yo'lga qo'yilgan bo'lib, kitobxonlar uchun ko'plagan shart-sharoitlar yaratilgan. O'quv zalida kitobxonlar o'zlariga kerakli bo'lgan kitoblardan, adabiyotlardan unumli foydalanishadi. Yurtimizda kun sayin barcha sharoitlar, qulayliklar va imkoniyatlar mujassamligida xizmat qiladigan kitobxonalar soni oshib bormoqda. Bu ma'naviyati mustahkam, fikri teran, o'zbek yoshlarining istiqboli uchun o'ziga xos imkoniyatlar keladi demakdir. Axborot kutubxona markazida kitobxonlikni rivojlantirish maqsadida kitobxonlar klubi tashkil etilgan. Shuningdek, bir qancha yangi loyihalar amalda qo'llanib kelinmoqda. Men ushbu asarni o'qishni xohlayman. Bilim daraxti kabi loyihalar orqali kitobxonlikni targ'ib qilib kelmoqdalar. Markazning axborot kommunikatsiya texnologiyalari va raqamlashtirish xizmati tuman aholisiga masofadan xizmat ko'rsatib kelmoqda. Shuningdek, markaz fondidagi mavjud adabiyotlarni raqamlashtirgan holda elektron bazasini yaratish ishlari davom etmoqda. Shu kungacha axborot kommunikatsiya va raqamlashtirish xizmati tomonidan kitobxonlarga masofadan 7365 ta elektron kitoblar, 3275 ta audio formatdagi kitoblar yetkazilgan. Kitobxonlarga yanada qulaylik yaratish maqsadida markazning ijtimoiy tarmoqlarda veb-sayti ishga tushirilgan. Bundan tashqari kitobxonlarga xizmat ko'rsatishni yanada yaxshilash maqsadida ijtimoiy tarmoqlarda masofadan xizmat ko'rsatish yo'lga qo'yilgan. Markaz tomonidan hozirga qadar 875 ga yaqin kodli kitoblar bazasi yaratildi va ularning sonini oshirish, aholi gavjum joylariga joylashtirish ishlari olib borilmoqda. Hozirga qadar tumanning 4 ta sektor hududlariga jami 75 ta plakat joylashtirilgan. Shuningdek, tuman aholisiga va kitobxonlarga qulayliklar yaratish maqsadida chekka hududlarda 8 ta ko'chma kutubxonalar tashkil etilganligi xalqimiz uchun ayni muddao bo'ldi. Kutubxonada yillik, oylik ish rejalari asosida ma'rifat va ma'naviyat markazi o'qituvchilar, talabalar va faol kitobxonlar bilan hamkorlikda muhim va unutilmas sanalarga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazib kelinmoqda. Buning yakkol ifodasini kitob sevar millat shiori ostida bo'lib o'tgan 2-chi Respublika kitobxonlik haftaligimiz oldida ko'rishingiz mumkin. Tadbirni mehnat faxriysi Matmurod Hojiota Davletov kirish so'zi bilan ochib berdi. Yaşlarga köp narsa örgene dırgan narsalar var. Bunun içi de buna
sizlere sovga kılamam mı bayna hürmetli prezidentimizi bana ile kurdu medal taşır koğanı mene hem var mene resimleri. Kanka Tümen Akbarat Kütüphane Merkezimizde 2. Respublika Kitaphanlık Haftaligi açılış merasımı bulayadır. Şu merasımımızda öz kısalarını koşkan, evvela Prezidentimiz şundik acayip bir kitap haftaligini kitaphanlıkka itibar verip durgan için Prezidentimize teşekkürler aytamız. Vazirlar Mahkemesi tomonidan tasdiqlangan kitobxonlikni shakllantirishning milliy dasturlari asosida ish rejasi ishlab chiqilib, she'riyat kechalari, davra suhbatlar, bolajonlarimiz uchun tanlovlar o'tkazish rejalashtirilgan edi. Muhtaram yurtboshimiz 5 ta muhim tashabbusni 5-chi yo'nalishini olib turib, 4-chi yo'nalishda kitobxonlikni qilib, targ'ib qilishi, shuni doirasida yosh o'rtasida yosh kitobxon, kitobxon oila tanlovlari bo'lib o'tishi tedbirlerini yukarı seviyede bulup ötüşem. Elbette bu kitap varlıkın tarih konusu da kette kısasını konuşalım. Ben bir gün kitap seviyorum. Millet şiir arasında 2. Respublika açık kitap varlık haftalık ötkezilerdir. Devletimiz tomonidan çıkarılayotgan farmoyishlar nafaqat ta'lim muassasasi xodimlari, balki ota-onalar, kutubxona xodimlari zimmasiga ham juda katta mas'uliyatli vazifani yukladi. Bunda asosan axborot kutubxona markazi xodimlari elektron ma'lumotlardan foydalanuvchilarga aylanib borayotgan, kitobga e'tiborsiz kitobxonlarni kitob mutolaasiga jalb qilish, o'sib kelayotgan yoshlarga kitob beminnat xizmat qilguvchi do'st, ma'naviy yetuklikka yetaklovchi manba ekani haqida tushuntirish ishlari olib borish, kitobxonlarning talablarga mos adabiyotlar bilan kutubxonalar fondini to'ldirish, so'rovlarga ijobiy javob berish kabi vazifalarni amalga oshirish kabilar talab etiladi. Bugun mana tumanimizda Axborot kutubxona markazida kitobxonlik haftaligi ochilish marosimi bo'lib turibdi. Albatta bu kitobxonlik haftaligi bugun yoshlarimizni kitobxonlik sohasida o'zini bilimlerini aşırışta hizmet kıladı. Elbette bunun iyi tedbirlerimizde cüde yani yukarı seviyede teşkil kılıp bu kitaphanelik haftaligi bir hafta müddet içi de bir hafta müddet içi de teşkil kılınladı. Özün içi de elbette yaşlarımızı kitaphanelik bu arasında bilimlerini aşırış maksadı da bir kata tedbirlerini içi geladı. Elbette bu tedbirlerde bugün tümenimizdeki yaşlarını faal iştirak kılışa çağırıp kalamız tedbirimizi şu yukarı seviyede teşkil kılamız. Buyuk shoir va mutafakkir Alisher Navoiy bobomiz yozganidek, kitob beminnat ustoz, bilim va ma'naviy yuksalishga erishishning eng asosiy manbai. Xalqimiz tilida ham kitob o'qib, bilim va munosib ta'lim, tarbiya olish, ilm-fan bilan shug'ullanish, kasb-hunar o'rganishning ahamiyatiga doir maqolalar juda ko'p.
Yurtimizda kun sayin kitobxonlarga barcha sharoitlar, qulay imkoniyatlar mujassam bo'lgan kutubxonalar soni oshib bormoqda. Bu ma'naviyati mustahkam, fikri teran o'zbek yoshlarining ertangi istiqboli uchun o'ziga xos imkoniyat kaliti demakdir. Guvohi bo'layotganingizdek, 2-chi respublika kitobxonlik haftaligi Xonqa tumanida ham ko'taring kayfiyatda o'tkazilmoqda. Biz Xonqa tuman bolalar o'smirlar sport maktabi to'garak qatnashchilarini suhbatga tortdik. Men Hajjayev İlyas, Xonqa tumani 36-cı sonli məktəb, 14-cü sınıf okulçusu mən və Xonqa tumani bolalar osmurlar sport məktəbi boks sportiga 4 ildən bana qatnaşəmən və boş vaxtlarımda kitab okuyman. Bugünkü gün kütüphanacısı, universal kütüphanacı bolışı şart və zərur. Albatta bunday qobiliyat, istedod har bir kütüphana xodimida bor. Faqatgina kütüphanacıdan ozgina harakat, bilim və malaka talab etiladi. Xalqimizda bog' kamoli bog'bondan degan chiroyli ibora bor. Mana bugun Xonqa tuman axborot kütüphana markazi və bu joyda kitobxonlar uchun yaratilgan qulay shart-sharoitlar, imkoniyatlarga guvoh bo'ldingiz. Biz axir jamoamiz bilan birgalikda kitob sevar xalqimizga yanada yaxshi sharoitlar yaratishga harakat qilamiz va albatta uni uddasidan chiqamiz. Bularning barisida tinib tinchimas fidoyi inson Aviza va Xatiqa Satimovnaning beqiyos xizmatlari, yelib yurishlari samarasi turadi. Xatiqa Avizovaga intiluvchanlik, odamiylik kabi xislatlar Xorazm mumtoz qo'shlarining mohir ijrochisi marhum otasi Sotim Avizovdan o'tgan bo'lsa, hurmatli bolalar shoiri, qaynotalari Ollabergan Pulatovning tarbiyasi va qo'llab-quvvatlashida yanada shakllandi. Kimdaki zakovat bo'lsa, o'sha asl odam hisoblanadi. Kishida bilim bo'lsa, u albatta martabaga erishadi. Shu bo'yicha Xatiqa Avizova 2015-yilda Xalq ta'limi a'lochisi davlat mukofoti bilan taqdirlandi. Kimki hayotda kasbiga tegishli muammolar va ularning yechimini bilsa, bu inson hayotda hech qachon qoqilmaydi. Faqat bunda ichki intizom, mehnatsevarlik va albatta shirin suhbatlik talab etiladi. Bizning Xonqa tuman axborot kitobxona markazimiz 270 ming kitob fondiga ega. 10 mingdan ziyod elektron kitoblar bor. Markazimizda ish reja asosida har oyda mavsumiy ko'rik tanlovlar, tadbirlar o'tkazilib kelmoqda. Tadbirlarimizda yosh avlodni kitobxonlikka bo'lgan qiziqishini orttirish sifatida nafaqat tumanlarda, viloyat, respublikalardan faxrli o'rinlarni olib kelmoqdamiz. 10 mingdan ziyod elektron kitobxonlarga ega bo'lgan markazimizda elektron klubimiz, elektron kanallarimiz mavjud. Elektron kanallarimizda ham yosh avlodimiz doimiy ravishda elektron kitoblarimiz bilan foydalanib kelmoqdalar. Biz kitobxona xodimlari chekka-chekka qishloqlarga ma'naviyat o'chog'i yetib borgunga qadar o'z shijoatimizni aslo to'xtatmaymiz. Xonqa tuman axborot kutubxona markazi O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Administratsiyasi huzuridagi Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligi tomonidan tashkil qilingan Kitob benazir xazina loyihasida doimo ishtirok etib, faxrli o'rinlarni qo'lga kiritib kelmoqda. Bugun vatanimiz jadal rivojlanayotgan bir paytda ajdodlarimiz va donolar fikrida o'z aksini topgan kitob mutolaasi va kitobxonlik madaniyatini shakllantirishga bo'lgan e'tibor davlat siyosati darajasiga ko'tarildi desak mubolag'a bo'lmaydi. Prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ta'kidlaganidek, kitobsiz taraqqiyotga, yuksak ma'naviyatga erishib bo'lmaydi. Kitob o'qimagan odamning ham, millatning ham kelajagi yo'q. Darhaqiqat, shu asnoda Avizova va Xatiqa Satimovnani yonib turgan shamga qiyos qildim. O'zi yonib, atrofga nur ziyosi ochadi. Boshqalar esa ana shu nurdan bahramand bo'ladilar. Har bir inson yoshidan, mavqeidan qat'iy nazar kitob mutolaa qilishi va ustoz murabbiylar oldida ta'zimda bo'lishi shart. Xulosa o'rnida barchamizga ilm o'rgatgan, hayot sabog'i bergan, jon kuyar, fidoyi insonlarga chuqur hurmat bajo keltirib, chin dildan rahmatlar aytamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.